salom do'stlar yangi videoga xush kelibsiz bugungi videoda o'sha videoni uh, nomidan ko'rib turganingizdek uh, day trading bilan swing tradingni bir biridan nima farqlari borligini bilib o'tamiz day trading o'zini nomi bilan aytganda day o'sha kun trading o'sha uh, trade qilish ya'ni oldi sotdi qilish degan ma'noni bildiradi va bunda o'sha bir kun davomida aksiyalar yoki har xilni instrumentlarni olib sotish kiradi aytaylik o'sha bu bu instrumentlarga o'sha har xil kompaniyalarni aksiyalari kirishi mumkin va o'sha bir aksiyani siz bugun sotib oldingiz aytaylik market ochilgan paytida sotib oldingiz va market yopilayotgan paytida yoki ozgina bir ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin balki bir soat yoki besh minut o'tgandan keyin aksiyani sotib oayotganz bu day daytainga kiradi va buni daromadli deb qo'shdim chunki daromadliligini sababi agarda o'sha strategiyangiz yaxshi ishlaydigan bo'lsa bir kun davomida aksiyalarni bir necha marotaba olib sotib bundan anchagina yaxshi daromad ko'rishingiz mumkin va bundan tashqari riski baland hisoblanadi chunki agarda o'sha nima qilayotganingizni agar bilmasangiz ya'ni to'g'ri ma'lumotga ega bo'lmasangiz bu haqida ko'p pul yo'qotishingiz mumkin yoki bo'lmasam o'sha qilgan investitsiyangizda ko'proq zararga kirishingiz mumkin va ko'pchilik aytishadi buni investing hisoblanmaydi deyishadi yoki balki hisoblanar investing chunki investing deganda o'sha ma'lum bir aksiyani sotib olib va yillar davomida o'sha kompaniyaga investitsiya kiritgan odamlarga ko'proq investing deyishadi bu o'sha day trading hisoblanadi sizlarga misol berib o'taman hozir anaqada grafikda o'shanda mana hozir manda ochiq turibdi nikola corporation ya'ni nikola firmasini korporatsiyasini anaqasi nima desam grafik ochiq turibdi ko'rib turganingizdek day tradingga kiradi mana hozirgi paytda videoni zapis qiladigan paytimda bizada soat уже o'ndan o'tgan ya'ni amerikada hali ham stok market ochiq mana masalan aytaylik siz narxi yigirma dollar bo'lgan payt sotib olib turib yigirmayu yetmishhta sotgan paytingizda masalan shu day tradingga -e kiradi chunki bu hozir bir kunni bir kun davomidagi har bitta svecha ya'ni kandl har bitta kandl stek o'n besh minutni ko'rsatadi va <s> bu o'sha bir kunni ko'rsatadi bu o'sha bizga day tradingga kiradi ho'p agarda swin tradingga keladigan bo'lsak swing tradingga keladigan bo'lsak swing trading o'zi o'sha aksiyalarni sotib olib hafta oy yil o'tgandan keyin sotishga kiradi ya'ni bir aksiyani o'sha sotib oldingiz va ma'lum bir muddat o'tgandan keyin haftalar oylar yillar o'tgandan keyin aksiyalarni sotyapsiz va o'sha davomida siz daromadga erishyapsiz risk ko'pincha kamroq bo'ladi chunki agarda надежный kompaniyaga kompaniyani aksiyasini sotib olsangiz va kompaniyani aksiyasi ma'lum bir muddat pastga tushgan bo'lsa baribir tepaga o'sishi o'sish anaqasi nima desam o'sish shansi juda ham katta bo'ladi risk kamroq o'shaning uchun va bunda daromad kelishi ko'proq vaqt talab qiladi bu xato ketibdi ya'ni daromad kelishi bizda ko'proq vaqt talab qiladi ya'ni lekin risk kamroq hisoblanadi o'shaning uchun ko'pchilik swing tradingni yaxshi ko'rishadi va bu ko'pincha investing hisoblanadi ya'ni chunki o'sha aksiyani sotib olayotgan paytingiz sotib olgan paytingizda siz kompaniyaga investitsiya kiritgan bo'lasiz yana misol qilib o'sha hozir <usurker>, ko'rgan uh, nikola corporation uh, nimasini kompaniyasini aksiyalarini uh, grafikini ko'rib o'tamiz mana hozir eh, uh, man bir kunlik anaqaga uh, qo'yaman ya'ni har bitta kandle har bitta o'sha uh, svecha bir kunni ko'rsatadi mana ko'rib turibsiz kompaniyani aksiyalari narxi tushgan ya'ni eng pasti o'n uch dollargacha pastga tushgan paytida masalan agarda siz sotib olgan bo'lsangiz bu kompaniyani aksiyalarini hozirgi paytda anchagina masalan foydaga masalan aytaylik ellik foiz foydaga daje erishgan bo'lardingiz aytaylik yuz dollarga aksiya sotib olgan payt bo'lganzda siz уже ellik dollar beda foyda qilgan bo'lishingiz mumkin lekin swing tradingni o'zingizga o'ziga yarasha risk tomonlari ham bor risk menejmentni yaxshi qilmasangiz anchagina pul yo'qotishingiz mumkin masalan aytaylik kompaniyani aksiyalari iyun oylarida daje o'sha uh, sakson to'qson dollarga chiqqan o'sha paytda agarda siz sotib olgan paytingizda risk menejmentz yaxshi bo'lmasa ya'ni riskni yaxshi boshqara olmasangiz unda mana ko'rib turibsizlar даже 13 dollargacha pastga tushib ketgan kompaniyaning aksiyalari hozirgi paytda 23 uch dollar atrofida trade qilinyapti ya'ni oldin sotdi qilinyapti Shuning uchun albatta biror bir aksiyani sotib olishingizdan oldin kompaniyani juda yaxshilab o'rganing grafiklarni ko'rib chiqing faqatgina grafiklar emas asosan o'sha kompaniya haqida asosan ma'lumotga ega bo'ling bu kompaniyada qanaqa yangiliklar bo'lib ketyapti qanaqangi vaziyatda kompaniyani ahvoli balans sh deydi ya'ni balansini kompaniyani o'sha financial moliyaviy indikatorlarni o'rganib chiqing va o'shanda orqali kompaniyani qanaqangi darajada o'sayotganini yoki qanaqangi biznes olib borayotganini bemalol ko'rishingiz mumkin o'shandagina swing trading sizga anchagina riski kamroq va ko'proq daromadli bo'lishi mumkin qisqacha qilib aytganda bu videoda shu narsani sizlarga tushuntirib bermoqchi edim agarda savollaring bo'lsa bemalol men kommentda qoldiringlar deskripsionda ya'ni apisaniyada ya'ni video haqida ma'lumotda instagramimni qoldiraman agarda savollaring bo'lsa bemalol instagramda yozishlaring mumkin man bilan agar bog'lanmoqchi bo'lsanglar o'shanga opisaniyada qoldiraman ko'rganlaring uchun kattakon rahmat keyingi videolarda uchrashguncha xayr